Assalomu alaykum, Sanjarbek uskuna hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni 7 fevral 2024 yil biz Andijon viloyat Ulug'nor tumanidamiz. Hurmatli egalar, 1.5 ming tonna silos bosilgan joydamiz. Bundan tashqari videoni oxirigacha ko'ringlar. Nimada Germaniyadan kelgan sigirlar bor. Shularni ham videoni oxiriga qo'shib ketamiz. Nima yemayapti? Qanaqa o'zgarishlar bor? Shular haqida ham avzolni berib ketamiz. Hozir asa nimasiga kelib qopmiz. Dastlabki qilayotgan joyiga mana furamiz tayyor. Buxoroga chiqib ketyapti ekan. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarimizni sizlar ham ko'rishga muyassar bo'lasiz. Hurmatli obunachilar, hozirgi kunda eng nima hamyonbop yoki mollarga eng zo'r oziqamiz siloslar. Ozodbek akamizni to'shaklar kelganmiz. Ozodbek aka, assalomu alaykum. Yana bir bor. Yaxshimisiz aka? Yaxshimisiz. Kimsiz? Damlab olib. Zo'r aka. Qilishlar. Zo'r, yaxshi, rahmat aka. Siz bilan xudo xohlasa ikkinchi marta ko'rishimiz. Inshaalloh. Inshaalloh. 7-chi yanvarda ko'rishib 1 oy bo'ldi. 1 oy bo'ldi-da. 1 oy. Ishlarni oldiga yo'li bor, xudo xohlasa aka. Xudo xohlasa yaxshi ko'rib turibsiz aka mana. 1 oy ichida nima bo'lganini. Mana shu boshidanmidi? Ha, o'sha boshidan edi. Ketdi bu yoqqa. Ha, bu yoqqa ketdi. O'zimizda hali ko'rgan yama ham tugadi uning ichida aka. Haligi ochilmagan yama ham tugagan, ha? Ha, u ham tugadi. Bu ham shunaqami, donlimi? Ha, buni hozir donli bu. Undan ham zo'r aka. Biz o'sha boshida chiqayotganda ham aytganmiz, buqul donli, bir-biridan zo'r deganmiz. Mana xudo xohlasa undan ham zo'ri bu. Bitta bir hozir 10-15 kishi ishlayapti ekan, ha? 20 ta odam bor, albatta 20 kishi kuniga. Ha? 50 tonna, 40 tonna qoplamasa ulgitib bo'lmayapti. Juda yaxshi. Bo'lmasa yuraveraman, sekin o'tamiz endi shu tomonga. Yuraveraman aka, bir tepalikdan tushib boramiz, xudo xolasa. Abzorni o'qib beramiz. Nomerlarni ekranga yozib qo'yamiz, aloqaga chiqib o'rasizlar, xudo xolasa akalarimiz yetkazib berishadi sizlarga. Dastlabki xizmatli hamma ma'lumotlar video davomida beriladi. Aytganimdek, hurmatli akalar, nima deydi? Ashtepadan yuraveraman tepadan. Mana voy voy. Silos ko'rsating endi Sanjar aka, bu silosga ta'rif berish shart emas ekan aka. Ay, nimasini aytasiz? Mana qarang. Mana don, mashalloh. Biz hali aytamiz, vujudi don deymiz. Yana shunaqa gapimiz mana aka. Mana. U birinchi safar ko'rishganimizda aytib o'tdimki sizga, o'sha yerda Ulug'norda bitta silos ko'rganman, shu bo'yicha ko'rganim yo'q deydimki. Eslasangiz. Xuddi shunaqa silos endi ko'ryapman mana. Mana aka. Mana qarang. Ko'rsating mana. To'liq don. Don aka bo'lganmi bu? Ha, bu o'zi aka. Qanaqa buni urug'i? Green Life degan urug'dan aka. Mana bu yerda ferma turibdi. Ko'rdingiz aka fermani. Bizda bu Qosh tog'amizning fermasi. Xo'p. 100 ta simental, har xil mollari bor aka. Bu o'z-o'zidan bu shunda qaynaqa makkani o'rib bosib tashlayolmaydi batga. Mutaxassisni olib keladi urug'ni, hamma yoqda olib kelib, mol mutaxassisini olib keladi. Shunga qarab turib keyin o'riladi aka. Shunda yoringchi. Oling, oling qo'lingizga. Hammasi reja bilan deng. Ha, u xani xuni ish bo'lmaydi aka batta. Tushunaman. Mana nuqul don. Bu qaysi paytda o'rilgan aka bu? Bu sentyabrda shu 20-chilarda o'rilgan, sentyabrda 20-chisida o'rib, quyosh ko'rgan. Bosilgan, quyosh ko'rgan, hammasi oziqaviy, oziqaga to'yintirilgan aka. Juda yaxshi. Xudo xolasa urug'i. Onan ko'ryapsizlarmi akalar, silosga o'zingizlar bitta bahoni berib qo'yasizlar. Narxini kutayotgan akalarimizga chicha sabr qilib turasizlar. Hammasi ichini kujraylik. Endi aka, battali chiqib olishibdimi? Mana chekkadan ham ko'rsataylik. Oh, shamollab qopdi. Mana shu yerdan bitta jiyan qo'yib beringda. Mana shu yerdan qo'yib bering. Jiyan. Qo'y. Mana donlar ko'ryapsizlarmi? Qo'yavering. Libboy tomondan. O'yin. Onan qarang. Faqat don chiqib kelyapti aka. Mana aka. Onan qarang. Don. Silosga layk bosib qo'yamiz akalar. Laykga arziydimi axir, mana. Duoga arziydi aka. Mana shunchalik yetkazib, shunchalik bosib qo'yganiga. Biz mana xalqni duosini olib, aka mana hoz juda katta ish qilib yubordi aka. Bir oy ichida katta ko'rsatkich bo'ldi hozir, Xudoga shukr. Bosh tog'alarga jo'natyapmiz, duo qilishyapti. Juda yaxshi. Bu keyin mayinligi ham aka. Ashit yoringchi. Gapiraverding bemalol. Buni mayinligi ham. Aha. O'ta mayin. Bu xuddi kunjarada qadiydi aka buni mana. Mana qarang. Bu yaguvarda o'rilgan shekilli aka. Yaguvarda ham o'zi mana don. Bitta ham anaqasini dumbila deydi, o'shanaqa olinmagan. Olinmagan aka, shu mollarga bosilgan. Bundan endi ko'p. Ko'p-a bu mana. 3000 tonna bosilgan. Bu 1.5 ming o'ziga yetadi misol, 1.5 mingda. Juda yaxshi. Mana shu yerda tushamiz endi, oyoqlarimiz botib-botib sekin tushib olamiz. Uzr endi, xafa bo'lmaysizlar. Voh, mana qarang. Yoringchi.
sekin ko'rsatib boraveramiz ularni. Do'n. Ashetdan berinta bitta yana. U endi telefonda hali aksidagi chiqmas ekan. Ha, to'g'ri. Telefonda baribir yaxshi ko'rinmaydi, boshqa qilinmaydi. Beravering, любой tomon. Qaytdan bo'lsa yozib beravering. Olib beringda. Hammasi bir xil ekan baribir. Bo'ldi. Yozib tashlang. Mana qarang. Mana. Ana. Bu hojiga qo'lingizga. Mashalloh. Bu har birta qopi qoplanadigan 20 kilo dan. 20 kilo standartdan aka. Toroz bormi? Mana toroz. 3ta toroz bor ekan bitta. Mana shu yerda hozir o'sha yerdan olingcha tayyorini tortib ham ko'rsatib turamiz hozir. Ko'rsatib beringlar tortib. Tortib har birtasi 20 kilodan. Har birta qop nimadan o'tadi? Torozdan o'tadi. Torozdan o'tadi aka. Bittama bitta torozdan o'tadi. Zaryad tugab qoldimi? Zaryad yasin. Naysiga qo'ying. Buningiz kamroq ekan ammo. Mana shu nargizni oling, boshqasini oling. Mana. Tashlang. 20 kilo oshiqroq bo'ldi. Mashinaga jichcha solib qo'yasizlar endi. Bo'ldi bu. Olaring. Yana boshqa olaring. Qo'ying, qo'ying. Qo'yinglardan qo'ying ponni. Qo'yavering. Qani? Bu ham 20 kilo oshiq mana xudo xolosi. Qo'yavering. Har birta qopni tarozini o'tkazib orasidan uni ham olib kelavering. Mana. Ko'rsating aka buni. Bo'ldi, tushunarli. Hozir Buxoroga bitta fura to'la ketyaptimi? To'la ketyapti. Haftada bir kun Buxoroga res bor ekan. Haftada bir kun res qilib beradi. Kunda xo'p, qolgan nimalarga endi kunda-kunora chiqarib beryapti. Kunda-kunora. Kecha ham bitta furaga urganmiz. U ham Buxoroga ketgan. U ham Buxoroga. Juda yaxshi. Endi narx hamma narsaning narxi bor aka. Narxi? Endi hamma kutgan joyiga kelyapti aka. Buni qarang. Mana aka don faqat bizning ishchilar bilan donsizni qoplamaydiyapti mana salqitlar. Zo'r. Narxi qanaqa endi aka? Mashinasini ham ko'rsating. Mana. Mana. Oho. Wow degan joyiga. Mana. Yem bo'lib ketgan aka kunjara bu. Kunjaradi. Keyin yamani ham ko'rsatdim. Bitta ham bir hali suvi yo'q aka. Yamani. Hamma yoq quduq turibdi. Semen joy ekanlar mana. Yamada bir suv bu. Keyin qopda ham nimasi bor aka? Mana qop. Gabarit bor qopda ham to'la-to'la ko'lbasta bu. Mana qop ichida ham bemalol donlarni ko'rib turibdi. Mana bunday urib olaylikchi. Ertalab qoplangan nimalarmi qoplari bular? Mana sarig'ida ham bizdan endi so'rashyapti. Klient propu endi. Albatta. Sariqqa urib ber deydi. Mana aka. Ko'rsating nuqul don. Sariq urib ber deganini to'g'risini aytavering, kamerskilar-a? Don sotadiganlar. Ha, olib sotayotganlar. Bu qayerga ketyapti? Toshkentga ketyapti. Toshkentga ketadi. Toshkent endi sariq urib ber deyapti. Bo'ldi deb sariqqa qoplab beramiz. O'ylamanglar, Sanjarbek siz faqat Toshkentda tanqid qilasiz demanglar. Hurmatli kelguvchilar, lekin Toshkent narxi necha pul keyin aytaman. Bittasi kelib qoldi. Narxini endi aka chetda o'zida turgan joyimizda. Narxini endi 14 ming desak, aynaqa bo'lib ketadi. Qimmatchilik bo'lib ketadi. O'zi bitta odam bitta molni boqish uchun ham osonlikcha harakat bo'lmaydi aka. To'g'ri. O'zimizdan qiyos. Olar menga 500 arzon bo'lsa, o'zi shu ham ancha rol o'ynatdi 500 so'm. Albatta. O'sha narxda o'tgan safar qo'ygan narximizda 13.5 mingdan mana shu joyda yuklab beryapti. 13 ming 500 so'mdan. Lekin donlilarda 14 ming bo'ldi-chi, bizda unaqa emas aka. 500 so'm past. Mana endi xirmon aka. Ko'rib turibsiz. 13.5 mingdan chiqarib beryapti. Ichiga don suyipyapti deb o'ylash mumkin. Bu donlarni ko'rib a? Yo'q, lekin aka boradi, silyos tushadi. Rahmat aytadi. Bo'ldi, u boshqa gap so'z bo'lmaydi. Unaqa puliga arziqon narsa oladi, rahmat aytadi. Qarang, agar mobodo dastavka xizmatimiz bormi yo'qmi? Dastavka xizmatimiz endi mana o'tgan safardan chiqardik. Ha, shu klientlar bilan kelishib ish bo'lyapti aka. Hamisha kelishib bo'lyapti. Aka mindaqa, undaqa deb ular yo'liga yurilyapti, ular bizning yo'liga yurib, o'rtada hali chiroqli bo'lib bo'lyapti aka. Bo'lyapti. Biroq hali norozilik bo'lgani yo'q aka. Endi mabodo qarang, mana shu qoplar Toshkentga chiqib ketyapti. Bitta 200 da, 300 qop bor. Yoki bitta furada. Bitta furaga necha qop chiqyapti? 1300 olyapti hozir, shu Buxoroga 1300 qop olyapti. Demak, 200 da deylik, 300 qopmi yoki kattagi 500 sasig'ada? Ha, 500 ta sig'adi. 500 ta deylik. Necha pulni yetib boradi Toshkentgacha? Toshkentga
keç ilgari günü jo'natdik. 16 mingdan yetib bordi kattasi. 16 ming. 16 mingdan 500 ta 16 mingdan yetkizib olib berdi aka. Bizda misol uchun Qo'qon tomongacha, Rishton Qo'qon tomonlariga. Qo'qonlarga endi ko'pchilik 50 ta so'rayapti aka, 100 ta so'rayapti. Qancha bu qopdi, bu soni oz bo'lsa aka, shunchalar desa qo'shilib qoladi. Ko'p bo'lsa arzonlashib boraveradi bu. Endi olayotgan odam 100 ta olaman desa Maşineler azı sera bo'lyapti, un bilan gaplashyapmiz, olayotgan bilan gaplashib ma'qul kelsa qilib beryapmiz aka. Shunday xolasa mana shuna bo'lib ishlab kelyapmiz. Hozir endi bu qop kimgadir bunaqa sariq qopda, kimgadir bunaqa ko'k qopda. O'zi zakaz qilishi, menga sariq jo'natdi desa, mana mana shuni urib chiqarib beramiz. Ketaveradi bundan. Ko'kdan jo'natdi desa, ko'kni chiqarib beramiz. Keyin Buxorolik akalarga yangilikda endi bu yanda g'urdivonga mana haftada bir reys. Haftada bir 1300 qop. 1300 qop ketadi. Ha, shu unaqa haligi u bu olib borib turib yo 20 ming yo 21 ming deyilmaydi uni. Aha. Yo'l kirasini hisoblaydi. Ada aka bilan gaplashib tushirtirib beramiz uni bu muammosi. Demak, u yoqda kak filial, ha? Ha, uji, ha. Do'kandaqa ishlanyapti. Shuni tushirib beriladi. U battan olib ketib yo 20 ming demaydi u aka, yo 19 ming unaqa hali yo'l kirani qo'ylar bo'ldi. Şuna birinci kol bulu olalım. Ozan taşın aytib qo'ying 25 yıldır bas. 20 ayına satı olsun. 4 bin koy. Ya ya endi. Halka endi kança orzon bulsa şunca yaxshi aka. Birinci kol akalar bizni o'zlaridan olinglar bu bo'lsa. Nima deydi? O'zidan olsanglar yana arzonroq tushadi, xolisa. Endi yana qop teshilib qolmasa bo'ldi birinchi kol. Ha, bu cha donlilik uchun bunga jicha chichqon kalam ishlab o'chiroq bo'ladi. Albatta. Donni ko'rgandan keyin hurmatli akalar Kalam işte, sıçkan mı, kuş mu, batış kuş mu, kuşun gitip olarak bulasılar lakin. Daha kalırsa, ona koplap koplap, sol şey yaptı. Bir yem oldu, hamasını çıkartış olurlardı. Fakat zekas kısıyla bu oldu. Ona ne? Ketti kendine şu bulan ha? Ali, daha kalırsa. Bakırtır bu arada bir yem silyoslar şu lafı. Yok he. Bu silyoslar ki, bir yem oldu filde oldu, gidiş yapmak istedim, yoktu da dedin. Ne oldu be? Yende hazır kimdir aytadı ki bu Donligi tushib ketadi, o'tkizib yuboradi mollarni deydi aka. Donligini. Lekin aka makkani ham drabilgadan chiqarib turib beriladi. Mana shu yerdagi mollarga aka 50 ta 100 ta molga bu o'zi maslahati bilan hali kitobiy bo'lib boqiladi-da bular. Qani xuni mol bo'lsa aka mana bu. Bo'ldi. Donni qarang. Tushunarli. Buni bu qochakada bormikan bundoq otib qo'ygan donlar. Endi hozir biz Yana bitta yangi ishga qo'l uryapmiz aka, xudo xolasa ishlarimiz o'xshasa, urug'da ham birinchi qo'l bo'lib hali yo'lga qo'ymoqchi biz. O'zingizlar, ha? Ha, hozir mana shu urug'ni nimasini ko'rsatamiz aka. Mana, Turetskiy urug' bu aka. Turetskiy urug', ha? Turetskiy mana o'zimiz o'zimiz olib kelib. Bilinglar. Birinchi qo'l. Birinchi qo'l hozir birinchi qo'l. Birinchi qo'l bo'ladi, mana xudo xolasa mashinadan chiqaramiz. Mashinadan tarqatamiz. Bo'ldi. Hozir 3 yo'lga chiqqan kelishi. Ozuqa birligi ko'p, ha? Ko'p odam unisa bunisa deyapti-yu. Endi biz shundan ekin mana shundan. Xuddi mashina hojiga kelinglar. Bundan ekilgan. Bo'ldi. Ko'p har xil nimalar navlari bor. Navlari? Silosga ozuqavisi endi kuchlisi uchun. Faqat silos uchun. Silos uchun asosan, ha? Silos uchun. Mana ko'ryapsizmi mana? Albatta. Hozir ko'rasizlar mollarni ham qanaqa biz temirga faqat shu silosda baqilyapti. Bunaqa janaqa boshqa oshiqlar bilan emas. Maylimi bu mollarni ko'rsatsak? Mollarni ko'ramiz. Ketdik bo'lmasa o'sha. Endi hali bitta hali maslahat bo'lsa oxirgacha bo'ladi aka. Albatta. Nima mol hali nima yedirilyapti o'zimizga hali kirgan tikan endi nima deydi? Hammaga hali xalqimizga shuni yetkazamiz. Bu nimasirgacha olib beramiz aka xudo xolasa. Ketdik bo'lsa hojiga. Ketdik yuramiz. Qani bismillahirrohmanirrohim. Hammamizga nasib qilsin. Ammo nima deydi? Qoyil, baza qilyapman molxonani ko'rib. Hojiga bizga ham nasib qilsin loyim. Xudo xolasa shunaqa mollardan boqish, shunaqa molxona qurish, xudo xolasa. Ammo nima deydi? Hamma yo'q. Reja bilan bo'lgan ekan-da, demoqoti, boshqasi. Hech bo'l taylari ham mana shu aytamanda. Shamol yuradi. Tagi o'zini o'zi quritadi bu. Mana sidigini o'zi hidlab zaharlanmaydi-da. Zaharlanmaydi-da. Zaharlanmaydi. Tushunarli. Ne aylansak bo'laveradi. Sekin aylanib. Hozir hoji aka endi tushuntirib ketaveraymi. Bular hozir o'sha silosda yeyapti. O'sha imini o'sha silosda. Mana shu silosda beryapti hozir. Molni etini ham qarang aka, hali semizligini bu. Qaranglar. Mana. Toza turibdi. Shunaqa mana. Xudo xolasa.
Bitti, mol sonunu bilişmez. Neşte mol sıkadı bitki o şey? 200'te. 200'te. Hazır 200'te. Bitti hazır. Boğaz iyi değil mi? Boğazam var, nuvataram var. İyi sağınam var. Silos sop uyladı ki semirge oturdu bana. Golu hıçınam var, silikalam var. Şivet hem. Hemen hemen aslan var. Mollaram var. Hemen aslan var. Asartım yiyen. Asartım yiyen de bitti. Asartım yiyen ha. Güde yakışı. Asartım yiyen. Bir oda bu kadar. Ha, bunlar bu kadar. Bir oda bu kadar. Özlem bollar mı? Olu boğla gelmişsiniz. Bunlar Kırgız'dan hafı gelmiş. Kırgız'dan hafı gelmiş. Ağzı bana yenge nevler böyle koyuyoruz. Hani köçetler. Köçetlerden ha. Kırgız'da şu yürü hazır, hoca ki, bunlar iki mahalli ozuk yedi, silos. Silos iki mahalli birimiz. İki mahalli? İki mahalli yedi, iki mahalli yemiydi. İki mahalli, bana. Ekeler, iki mahalli silos yedi. Bu silos ki, obunası adlaştı biraz mı, fakat silos ozu mu? Silos ozu. Özü de? Silos ozu. Somon obunası adlaştı mıydı? Yok, yok, hiç bol adlaştırılmıyordu. Fakat, bana özü. Silos ozu, bir oda. Simintal, hunacınlar. Simintal, hunacınlar. Bunlar bollar ha? Ha, bu bollar. Bolları bana karaylar gelir. Loyum daha olursa hamamız gene nasip olsun. Lekin karaylar zor. Tepede hem dimi hot var. Tabi bir oda potişkeler var. En kızgın aysam, onları kısayız. Ta gidiyem. Oh, hadi zor okul işken eken. Şarabat çötki. Şarabat çötki. Hakikaten. Sigirdi bolları mı? Bolları ha? Ha. Silos'ta az yine kepeği başkası da tutup da. Yani geç peyde şu omukta yiyin bir arada. Omukta yiyin bir arada da. Çünkü kepe gelişti bir arada. Uruluydu uvaslardı. Uruluyor bunlar ha? Uvaslar. Maşallah. Şimdi sancarak'a battarlıgın haka gebor doğunu hani mukumbaz değil mi? Köpçülüğe odur şunu düşün gibi. Doğunu mukumbaz, doğunu köpçülüğe çıkıp yeterdiydi. Lekin bu doğun bulmasına silios, siliosluyum kılıçıca kıyır oldu böyle. Pişiren akıp uğradı. Pişirir var. Pişirir var. Menge doğanlı kere dedi köpede. Doğru. Doğanlı kere o ketten şüphetedi de. Albatta. Özü yapıp. Köpeye düşündürse düşünmeydi. Doğru. Çünkü. Düşünmeydi. Ne dedi? Menge doğanlı kere, doğanlı kere. O doğan paçakla. Yağı orada olursa. Doğanlı paçakla uğradı. Paçakla uğradı. Doğru. Her bir. İttaki o mekanı var. Drablike soğanlığa kekin. Meydeler bir adı var mı? Albatta. Bana meydeler bir adı o şahane. Bana meydeler bir adı. Şu içi de yemi. Yemi içi de. Yemi meydeler var yaptı. Şimdi yaşam ona bu kadar gireyim. Tonuna yakınlaşıp koyayım mı? Yavaş olalım mı? Dokulası. Dokulası. Çin ne işte senin? Çin? İki tane mi? Ha? Küle. Küle. Şimdi iki tane mi? Bir tane yorup durmuş nakik. Bir tane yorup çıkan. Yorup da. Bir tane yorup çıkan. Maşallah. Ana kutumatlı gökyüler. Kule yapsınlar mı? Biz gelip nasıl kısım. Onun da iki tane. Bir tane bir tane yorup da. Sancara geldi gel. Silios bilen fildi bokasız. Maşır fil buladı. Hakikaten top batı. Silios bilen fildi bokasız buladı değil mi? Maşır buladı. Maşır da kürsat koyun indi şunu. Elbette. O ne gele? O simental bukaya bu ha? Ha simental bukaya. Ali yolgun muması demek için biz. Ha top batı. Silios'umuz. Biz gelge cevap. Ali halkta aldaş. Doğru. Ozumuz bol böyle boştan uteyken derse şunu kürsat değil edip hareket kılın indi. Elbette. Bana kurumata gekeler kurduylar. Yine bir tane asla ki. Bu sizge savol. Silos neç günde misal için deylik Jizzaxdan aytib qolsa. Bugün zakaz beryapti. 500 qop mu? 300 qop mu? Zakaz beryapti. Neç günde yetib boradi? Uzoq kelsa 2 günde yetib boradi. Bo'lmasa 1 günde yetkizib beramiz. Zakat o'pkingiz bo'lsa tayyor. U zakat o'pyamiz kuniga 50 tonna yo 40 tonna nari bo'lib 40 tonna qoplanyapti hozir. 35-40 ton oralig'ida qoplayapti zaka. 35-40 tonna. Ha. 20 tonna ishlayapti aka, o'zingiz ko'rdingiz mana. To'g'ri. 1 kun 2 kunda yetkazib olib beramiz. Mashinamiz ham bor 500 talik. Hozir Toshkentga chiqib ketgan u. Toshkentga? 500 ta olib. Juda yaxshi. Bilesiz siz. Mana qarang. Bu ham ag'dan kelganmi? Bu ha, gol. Bu ham ag'dan kelgan. Asartiment. Buni bitta narsa so'ramoqchiman, fikrasiz. Rossiyski bilan sementda turibdi-da, shetda. Sutni ko'proq qaysi biri ko'proq beradi? Endi oziqani berishingizga bog'liq. Oziqani berishingizga bog'liq. Oziqani qancha ko'p bersangiz, o'shuncha mahsulot olasiz. Oziqani qancha kam bersangiz, mahsulot o'shuncha kam olasiz. Kam olasiz, ha? Uni ko'p odam o'qilyapman, o'qilyapman deydi, oziqadan qisib qo'yadi. Masalan, yemini berish kerak. Ammo uni bersa, o'sha narsani beraveradi.
mahsulotni beradi. Bermasa hech bo'lib bermaydi. To'ppa to'g'ri. Endi mana akamiz mutaxassis, ba. Ha. Tajribali mutaxassis. To'g'ri. Silyoz molni sutini ko'paytiradimi, ko'paytirmaydimi? Ko'paytiradi. Yog'lilmasini ham ko'paytiradi. Yog'li. Yog'ligini ko'paytiradi. Qaymog'ini, ha? Qaymog'ini ham ko'paytiradi. Endi demoqchiman, hozir bu yerda rossiyskiy molim suribdi. Rossiyskiy mol. Bu to'g'ri rossiyskiy? Rossiyskiy mol. Semental. Avstraliyani kimi, Germaniya shunaqa bu. Hozir ikkalasidan misol uchun qaysi biri ko'proq sut beradi? Taxminan. Rossiyskiy. Rossiyskiy ko'proq beradi. Yog'li darajasi ko'p, ha? Ko'p. Ko'p. I uncha-muncha narsaga oyoq og'rig'i bunaqa kasalga ham bunaqa emas, ha? Yo'q, ularning qanday darajasi yo'q. Xudo xolasa bizda deyarli masalan kelgan bo'lsa, mana baylanib turibdi, tashlab turadi. Hali birorta molni oyog'imda bo'lgan yo'q. Bo'lgan yo'q, xudo xolasa, yaxshi. Tagi nima ya, g'isha? Ha, g'ish terilgan. Tagi g'ish terilgan. G'ish terilgan. Xudo xolasa, men bundan sani o'zimga maktab qo'yib oldim, akalar. Mana shu narsa zo'r ekan lekin. Shu aytaman-da. Yaqinda xudo xolasa hojaga. Mollar ham o'zini mana shu o'zimizni sigirdi bo'ldi. Sigirdi bo'ldilar, ha? Hojaga mana ertaga mart oyidan molxonam boshlayman-da. Joylar qo'yganmiz 160 ta novosga. Asosan novos bo'qaman. Endi lekin oxirida ko'rib oldim, yaxshi ekan. Zo'r narsa ekan. Mana shunday qudursa bo'lar ekan, ha? Ko'tarma, bu endi yaxshi-da. Shuni aytaman-da. Yoki ana konteynerdan ham qilsa bo'ladi, undan ham qilsa bo'ladi. Bo'ladi, endi u tez. Tez. Ha, shunaqa. To'g'ri. Beton umrini oxirigacha turadi. Biz ona konteyner o'xirlarimiz bor, uji chiqib tomon bu bo'ldi-da. Tushunarli. Silyoz temas tuzli bor, tuz bor. Ba tuz chiritadi-yu. Siz qozoningizga tuz solinganmi, solinmaganmi? Qaysinga? Yo'q, bunga tuz solinmagan. Yana aytamizki, ko'p, o'ta ham ko'p, 1,5 ming tonnaga tuzni yutib bo'lmaydi aka. To'g'ri. Mollarni mana oxirida, lekin tuz turadi-yu, hamma molni tuz turadi. Omiqda yemgan. Allashtirib beramiz. Tuzda? Endi hozir tuzli deb jo'natib yuborsangiz, unda topa ekan pulda hali. Yo'q. Baraka qolmaydi. To'g'ri, keyin kimdir bo'g'oz mol boqishi mumkin silyozda, to'g'rimi? O'z silyozda tuzi ko'p bo'lsa ham bo'g'ozga unaqa mumkin emas aslida. Yo'q, masalan biz mana beryapmiz. Lekin ziyoni yo'q bunchalik? Yo'q, ziyoni yo'q. U bir narsa kerak yo'q. Doim hech kimga zarar ziyon tegmasin. Birinchi o'rinda. To'g'ri. Yaxshi, hurmatli akalar, xudo xolasa ko'rdinglar. Mana sporti bilan ko'rsatib qo'ydik. Aloqa chuqur do'stlar, akalarimiz nomerlarida WhatsApp Telegram bor-a? Ha, bor. WhatsApp Telegram bor. Aloqa chuqur do'stlar. Endi musofir yurgan aka-ukalarimiz ham misol uchun telefon qilib qila olmayasizligi mumkin-da, WhatsAppdan Telegramdan zakaz berishi mumkin-da, o'shaning uchun so'rayapman, Telegram WhatsApp bormi? O'zi aksariyat shu musofirda musofirdagilar yurgan akalar telefon qilar ekan. Ha, lekin jo'natib berdik. Mana o'zingizning mahallangizdan ham kelib olib ketishdi Sanjar aka. O'zingiz mahalladagilar-a? Sizning mahallangizdagilar. Qaraylarmi, mollarga sotadiganlar emasmi? Olib ketishdi mana, xursand bo'lib, zo'r ekan deyishdi. Ye, bo'ldi, bo'ldi, ko'rdim uni. Agar o'sha silyoz bo'lsa, u silyozni ko'rdi. Ona, lekin odamlar ham qo'rqib qolibdi. Men hali donli deb turib, donsiz silyoz boryapti. Buni hali odam qilib kelin quvongacha ura ancha qiyin bo'lyapti, lekin donsiz san jo'natayotgan narsang YouTube'da donli ketyapti, kelishi donsiz bo'ldi. Bizda una narsa bo'lmaydi. Mana shu yerda silyoz boradi shu yerga. Loyim birinchi o'rinda hammaga insof bersin aka, o'g'limi? Turli halollab olsak bo'ldi. Albatta. Hurmatli akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Mana shunaqa firmani niyat qilganlar bitta kommentariy yozib, like bosib qo'ysanglar, xudo xolosa hammamizga nasib qilsin.